Ona bor dünyada yaşaş başkaca. Onanı tarifi yu mihri başkaca. Tulsa ham ki 90-100 yaşkaca. Ona bor hayotda yaşaş başkaca. Yaşaydı onamız bizlerini oylab. Tunukun xudodan baxtimiz sorab. Onasız qolganlar yig'laydi tinmay. Ona bor dünyada yaşaş başkaca. Odamda martaba obro' bo'lsa ham. Qo'lida millionlab puli bo'lsa ham. Yonida otasi hayot bo'lsa ham. Ona bor dünyada yaşaş başkaca. Onalar doimo hurmatda bo'lsin. Farzandi baxtini albatta ko'rsin. Yetimlik dardini azobi qursin. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yetimlik dardini yetim biladi. Uning bu dunyosi bir kam bo'ladi. O'zidan o'tganin o'zi biladi. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilayman. Bir umr tugalmas baxtlar tilayman. Onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onam bor Allohga shukr qilaman. Ularga ming bora ta'zim qilaman. Bu she'rimni onamga deb o'qiyman. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onalar bor hayotda yashash boshqacha.